aziz vatandoshlar muhojirotdagi o'zbek jurnalisti ismat xushevning dunyo o'zbeklari teleko'rsatuvi yana efirda mehribon va rahmli olloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz biz o'zbekistondan olib boryapmiz bu ko'rsatuvimizni biz respublika bo'ylab safarimizni davom ettirib farg'ona vodiysiga keldik kecha namangandan keyin andijondan mana bugun nihoyat farg'onadan olib boryapmiz bu ko'rsatuvni biz bugun erta tongda andijondan farg'ona tomon yo'lga chiqarganmiz asaka va quva rayonlarini bosib o'tdik asaka deganda bizning ko'z o'ngimizda mashhur ishlab chiqarilgan yengil avtomashinalar va sherali jo'rayev yodimizga tushadi qolaversa palovi bilan mashhur cho'ntak palovlari yodga tushadi quva deganda esa bilasiz suyukli shoirimiz abdulla oripovning mashhur bir she'ri bor qarshimda yer shari surati turar salmog'i quvaning anoricha bor tim qaro osmonda porlab ko'rinar shu jajji sayyora ko'rkam ulug'vor biz bugun farg'onaga tashrif buyurdik so'lim vodiy bag'rida joylashgan yozyovon rayonidamiz yozyovonda ko'rib turganingizdek nafaqat o'rta osiyoda balki butun dunyoda ikkitadan bir bo'lgan betimsol suv havzasi qurilganini guvohi bo'ldik biz mana shu suv havzasi haqida bu yerda yetishtirilayotgan baliqchilik e, sanoati va rivoji haqida hikoya qilish uchun mana shu xo'jalikka tashrif buyurdik biz hozir qayiqlarga o'tirib nargi tomonlarga o'tamiz mana bu yerda ko'rinib turgan baliq yetishtirish uchun ixtisoslashgan narsalar haqida bu yerning rahbarlari bilan suhbatlashamiz bu yerdagi xodimlar bilan mana shu jarayonni o'rganishda davom etamiz ko'ring havas qiling farg'ona vodiysida dunyodagi ikkitadan bir hisoblangan qum ustidagi dengiz deb atasak bo'ladi bu nima uchun qum ustidagi dengiz ekanligini biz hozir sizga asoslab berishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik biz hozir ana shu xo'jalik haqida bu yerda baliq yetishtirilarkan buning sir sinoatlari haqida ana shu xo'jalik rahbari farg'ona baliqchilik sanoati rahbari bahodir aka teshaboyevni suhbatga taklif etamiz yana bir bor eslatib o'tamiz bugun biz o'z ko'rsatuvimizni odatdagidek kanadaning toronto shahridan emas balki ona vatanimiz o'zbekistondan farg'ona vodiysidan farg'onaning yoz yovonidan olib boryapmiz assalomu alaykum assalomu alaykum yaxshimisiz bahodir aka? A bu cho'l bag'rida bunaqangi go'zal bir dengiz yaratibsiz ming tasanno sizga qoyil qoldik aka sal bu sir asrorlaringizni oching qani hurmatli prezidentimiz shavkat miromonovich bosh vazirlik paytlarida mana shu suv inshootiga asos solganlar mana shu joyda ish joylarini yaratish suv hazasini yaratish bo'yicha takliflarni berganlar hop Şu... nimasi bilan buni qum ustidagi mo'jiza deb aytsak bo'ladi cho'l zonada shunaqa bir inshootni o'zi bo'lishi o'zi mo'jiza chunki shuncha suvni shuncha sharoitni yaratib berish şey, o'zini mo'jiza deb aytiladi bu inshoot faqat birlashgan arab amirliklarida и o'zbekistonda bor dunyo bo'yicha dunyo bo'yicha ikkita boshqa qum ustida yo bunaqa yo'q qilinmagan inshoot yo'q aziz vatandoshlar ko'ryapsizmi o'zbekistonda sodir bo'layotgan inqilobiy o'zgarishlar deb gapirardik biz mana ana shu inqilobiy o'zgarishlarning haqiqiy timsoli haqida biz suhbatlashyapmiz eslatib o'taman bizning suhbatdoshimiz farg'onadagi baliqchilik sanoati rahbari abdurahim teshaboyev ikki ming o'n uchinchi yilda shu prezidentimiz shavkat miromonovich shu paytda bosh vazir edilar shu inshoot qurilgandan keyin shunaqa talabni qo'ydilarki mana shu joyda sadoq usulida baliq boqish talabini man ikki ming o'n uchinchi yilda o'zim vetnamga borib bitta gruppa odam bilan shu narsani o'rganib keldim <laughs> ikki ming o'n uchinchi yilda suv havzani o'rganishga vetnamdan ikkita mutaxassis kelib tavsiyalarni berib ketdi ikki ming o'n yettinchi yilga kelib shavkat miromonovich mana prezidentlik yillarida shuni yana dolzarb shu masala ko'tarildi ikki ming o'n yettinchi yilda o'zim vietnam baliqchilik institutiga borib shu ishlarni olib borish bo'yicha vietnam baliqchilik instituti bilan muzokaralar o'tkazdim muzokara asosida memorandum tuzildi memorandum asosda mana shu o'tgan yili may oyida vyetnamdan ikkita mutaxassis keldi и mana shu yerda qilinayotgan ishlarga yordam berishdi ya'ni ular supervazer shaklida biz qilayotgan ishni işte, nazorat qilib turishdi oltmish yetmish tonnani chamasi baliq tashlandi и hozir davrga kelib mana uch yuz tonnaga baliq yaqin baliq yetishtirildi qisqa muddatn ichida mana e'tibor bersangiz oddiy baliqchilikda o'zbekiston shaklida bir gektardan masalan o'sha uch tonnagacha yuqorirosi to'rt tonnagacha baliq olinadi endi buyerda mana juda kichkina joyda mana yetmish sakson sotiy joyda uch yuz tonna baliq olishga erishdik endi bu mana shu narsalarni butun yutuqlari man nima deb tushunaman o'zbekiston respublikasida yaratib berilayotgan sharoitlarni bilaman chunki ishbilarmonlar uchun hukumat tomonidan shaxsan prezidentimiz tomonidan juda katta imkoniyatlar yaratib berildi man ham bu ishni işte boshlayotganimda masalan yonimda pulim yo'q edi 3 milliard 275 yuz yetmish million kredit olganmiz mana bugungi kunda mana ishingizni ishini masalan unumini so'rasangiz bir milliardga yaqin же kreditni uzib bo'lyapti yashang <laughs> undan tashqari e'tibor bergan bo'lsangiz bu oddiy karp baliq boqilyapti ya'ni e, bizda respublikada o'zi 10 yildan beri mana shu oziq ovqat xavfsizligi degan programmamiz bor programma bo'yicha eng tez yetishadigan e, go'sht turi bu baliq turi bo'ladi ya'ni 6 <laughs> oyda biz shuni 3 oygacha qisqartirdik aziz do'stlar yana bir bor sizga eslatib o'taman farg'ona baliqchilik sanoati rahbari prezident tashabbusidan ilhomlanib baliqchilikni rivojlantirish haqidagi xususan mana shu farg'ona vodiysida boringki mana shu yozyovon cho'llarida shu topshiriqlaridan ilhomlanib vyetnam baliqchilik instituti ma'muriyati bilan borib shaxsan uchrashgan shartnomalar tuzgan u olimlarning fikrlariga quloq solib mana bugun yozyovonda mana shunaqangi go'zal bir mo'jizani yaratishga e, muvaffaq bo'lgan suhbatimiz davom etadi endi hozir mana bu shart sharoitlar to'g'risida gapirib o'tdingiz mana o'ttiz olti ellik yettinchi qaror chiqdi baliqchilik bo'yicha bu qarorda hozir yana viloyatda yana keng imkoniyatlar ochilyapti ya'ni, yani, yani sovuq suv baliqlarini boqish to'g'risida mana hozir bizda viloyatda yana bu bunaqa bir mo'jiza joylardan tashqari yana shaharni ichida ham baliq boqishga ixtisoslashgan korxona eronlar korxonasi ochildi mana xitoylar yem chiqaryapti baliq yemini endi hozir o'sha o'ttiz olti ellik yettinchi qaror bo'yicha shahmardon hududiga farel boqish ya'ni mana shu o'zi mahalliy aholi boqishga harakat bo'yicha proyektlar qilinyapti bu aytayotganimki ay hozir judayam e, investitsionniy sharoit juda yam yaxshi bo'lib qoldi investorlarga aka bo'lmasa siz yaxshi biz juda xursand bo'ldik masalan biz respublika bo'ylab kezib yuribmiz juda ko'p o'zgarishlarni ko'rdik hamma sohada lekin bu sohada hech narsa ko'rmagan edik <laughs> ajabki farg'ona vodiysida baliqchilik sanoati siz rahbarligingizda juda katta ko'rsatkichlarga erishgan ekan eng muhimi bizni quvontirgan narsa mirzacho'lga o'xshagan bir cho'l edi bu yoz yovon shu cho'lda biz hozir keta ketguncha cho'l shundoq tepalikni buyog'iga mana shunaqa moviy dengiz bo'lishini hayolimizga keltirmagan edik <laughs> yana bitta e'tiborli joyi borki bu loyiha mana sharoit bor joyda loyiha qilsa bo'ladi ya'ni sharoitni hukumat, hukumat yaratib beryapti hukumatyat shaxsan prezidentni o'zi tadbirkorlarni qo'llab quvvatlayapti manga qanaqa savol bo'lsa mana har uh, bir soatda sms keladi prezident portaliga prezident qabul virtual qabulxonasiga murojaat qilish imkoniyati ya'ni ochiq hamma tadbirkorga muammo o'zi muammo ham viloyat hokimidan ortmaydi chunki viloyat hokimiga chiqsak viloyat hokimi hamma narsani shu yechib beradi unda muammo yo'q endi aytayotganimki mana shu loyiha faqatm hozirgi paytda o'rta osiyoda yagona loyiha hisoblanadi mana buni deyarli qurib bitkazibsiz qisqa fursatda uch yuz tonna baliq yetishtiribsiz buni ko'rsatkichlari va keyingi istiqbollar haqida istiqboli biz asosiy hozir mo'ljallayyotganim mana oddiy bekorga aytmayapmiz e, masalan bizda sotilayotgan an'anaviy mol go'shtidan ellik foiz arzon bu baliq uh -huh. ya'ni xalq dasturxoniga baliq yetishtirish birinchi keyin qishda muzlama paytda ham uzilish bo'ladi shu yerda tiriy baliqni olib chiqib bera olamiz shu sharoit yaratiladi mana hozir ko'rib turganingiz hozir turganimiz bitta modul ikki yuz o'ttizta sadой turibdi shu sadооydan yoniga deganigiz mana shularmi ha shu qurilmani o'zi sadoy hisoblanadi mana hozir yem tashaganda baliqlar bitta tashanglar bir nima bir hovuch yemmi nima edi baliqlar ko'tarilib kelyapti demak bu yerda baliq boqilyaptida hozir hozirgi kunda boqilyapti o'n tonna savdoga baliq tayyorlab qo'yganmiz undan tashqari bir yuz o'ttiz uchta sadoyda yana sotuvga tayyorlayapmiz mana shu yerda ko'rgan bo'lsalaring an ko'tarilib keladi hozir yana eksperiment tariqasidaas ana osiyo laqqasi degan turi bor baliqni uni ham boqishga harakat qilyapmiz ana baliqlar ana ko'ring aziz vatandoshlar qarang qarang mana ovqatga tashlangan baliqlarga razm soling mana yana bir marta qarang mana qarang qanaqa katta baliqlar bu yerda borligini nechta sadok 264 <laughs> sadabar, <cami>. 264 <laughs> bu yerd ozr ikki yuz o'ttizta sadoq ikki yuz oltmish to'rtta sadoy bor jami ikki yuz oltmish to'rtta sadok bu degani mana shu baliqlar shu yerda boqiladi va yetishtiriladi intensiv usulda intensiv usulda ya'ni o'sha qisqa muddatn ichida yuqori hosildorlik beradigan ya'ni juda kichkina joyga ko'p baliq tashalgan qo'pol qilib aytganda hop siz mana bu bizga hikoya qilib berishdi işte, sizni xodimlaringiz bu yerni qurilishi bitgunga qadar o'ttizga yaqin yozyovonlik nimalar ishlab ularga siz oylik beribsiz shularni shunaqa ko'proq gapirib beri korxonani shu yerda ochilishini ham bitta tarafi bor mahalliy ish aholini ish bilan ta'minlash shu o'tgan yili mavsum paytida o'ttizdan ortiq odam ishladi oziq ovqatdan tashqari bir million naqd to'lab turdik va Şu bundan keyin ham mana shu rivojlangani sayin demak siz imkon qadar ko'proq odamlarni ish bilan ta'minlashda bizni o'zi niyatimiz ham shu odamlarni ish bilan ta'minlash har bitta odam bitta oila degani bitta odam bitta oilasiga shu oyligini olib ketadida bu suhbatimiz yana davom etadi biz hali yuqoriga chiqqanimizda umumiy dengizlar fonida de turib bu suhbatni hali yana davom ettiramiz hozircha uh, yana o'rganishni sayohatni bu suv havzasi bo'ylab uh, sayr qilishni davom ettiramiz aziz do'stlar biz bugun yozyovon su havzasiga kelib bu yerda ko'rgan kechirganlarimizdan ajib hayratlarga oshno bo'ldik o'zbekistonimizda sodir bo'layotgan bu o'zgarishlar har qanday qalbga betimsol quvonch bag'ishlashi turgan gap bu suv havzasi nafaqat baliqchilik sanoatini rivojlantirish uchun balki farg'ona vodiysini havosini iqlimini mu'tadillashtirish ayni paytda suv bilan ta'minlash bog' rog'lar yaratish uchun ham qurilgan bu o'zbekistonimizning marvarid go'zal bir go'shasi bo'lmish farg'onada insonlar qo'li bilan aqlu zakovati bilan amalga oshirilayotgan haqiqiy bunyodkorlik ishlaridan dalolat beradi mana endi farg'ona vodiysini aholisi istagan paytda qishin yozin sifatli baliq mahsulotlari bilan ham ta'minlanadigan bo'ldi bularning barchasi o'zbekistonning jasoratli prezidenti olib borayotgan haqiqiy insonparvarlik xalq kamolini baxtu saodatini o'ylagan siyosat natijasi ekanligini ko'rib turibmiz demak farg'ona vodiysida barcha viloyatlarda bo'lgani kabi ajoyib o'zgarishlar insonlarning ongida ham jamiyatda ham mana bu sohalarda ham shiddat bilan davom etayotganini ko'rdik cho'l bag'rida joylashgan bu moviy dengizlar erta bir kun farg'ona vodiysini bugungidan ham go'zal bir qiyofaga olib kelishini bu yerlarda haqiqiy bog'u bo'stonlar makon bo'lishini ko'rsatib turibdi boshqa viloyatlarda ko'rganimiz kabi farg'ona vodiysida ko'rganlarimiz ham bizning qalbimizda uzoq yillar shirin bir xotira bo'lib qolsa ajab emas biz avval namanganda so'ng andijonda va nihoyat bugun farg'onaga keldik bu yerda amalga oshirilgan mana bu mo'jizakor ishlarni siz bilan birga tomosha qildik ko'rdik va qalbimizda ona vatanimizda o'zbekistonimizda sodir bo'layotgan o'zgarishlardan iftixor tuydik faxrlandik ana shu iftixor ana shu faxr bizni hech qachon tark etmasin gulla yashna o'zbekistonim